Oila avvalambor ikki tomonning bir-biriga mehr-muhabbati teng bo'lgandagina uzoq davom etishi mumkin. Bu isbotlangan faktor. Turfa olam bugungi videoroligida sevgisiz yashay olmagan yulduzlar haqida hikoya qiladi. Aniqroq aytganda, bugungi videoroligimiz qahramonlari har tomonlama professional kishilar bo'lib, ularga faqat haqiqiy muhabbat yetishmagan. Shu sabab ular ajrashib haqiqiy sevgisini topgunga qadar turmush qurib yuravergan va nihoyat topgandan keyingi hayoti bugun bizning diqqat markazimizda. Marhamat, tomosha qiling. Sesilia Sarkozi sobiq Fransiya prezidenti Nikola Sarkozining xotini edi. 2007-yilning kuzida Nikola Sarkozi prezidentlik davrida Yelisey saroyining advokatlari unga erining u bilan ajrashayotganligini ma'lum qilishdi. Aslida esa eri emas, Sesiliyaning o'zi ajrashayotgan edi. Uni haqiqiy sevgisi eri Fransiya prezidenti emas, boshqa birov, ya'ni 2005-yildan beri Marokashlik biznesmen va reklama agentligining rahbari bo'lgan Richard Atias bo'lgan. Nikola Sarkozi bilan ajrashgan oyning o'zida u darhol Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahrida Richard Atiasga turmushga chiqdi qo'ydi. Sevgi bo'lmasa oila qiyinligiga mana eng yorqin isbot. 2012-yil 15-maydan buyon Fransiya prezidenti hisoblangan François Hollande'ning sevimli xotini bo'lgan Valérie Trierweiler to'satdan 2014-yilning yanvarida eri Fransiya prezidenti bilan ajrashmoqchi ekanini ma'lum qildi. François Hollande'dan ajrashgandan keyin Valérie internet tarmog'ida sobiq eriga har xil gaplar bilan murojaat eta boshladi. Masalan, egniga kiyib qo'ygan sport kiyimidagi yozuv: "Men sobiq erim uchun haddan tashqari ehtirosliman. Men uning uchun ko'plik qilaman" kabi so'zlar shular jumlasidandir. Asli kasbi jurnalist bo'lgan Valérie Trierweiler hozirda bir jurnalist bilan uchrashib yuribdi, biroq oiladan hali gap-so'z yo'q. Uni baxtli ekanligi hozirgi suratlardan ko'zga tashlanib turibdi. Aktrisa Reese Witherspoon 2008-yil 9 yil birga yashagandan keyin ikkita farzandi bilan aktyor Ryan Phillip bilan ajrashdi. 2010-yilda esa hech kim tanimaydigan reklama agenti Jimmy Todd bilan tanishib qolib, 2 yillik sevgiga to'la uchrashuvdan keyin unga turmushga chiqdi. Ishonasizmi yo'qmi, 2012-yil ular o'g'il farzandli bo'lishdi. Ammo ommaviy axborot vositalari xodimlari Jimmy Toddning qayerdan paydo bo'lganligini haligacha o'ylanishadi. Ularning fikricha, u aktrisa hayotida ilgaridan bo'lgan. Nima bo'lganda ham aktrisa hozir baxtli. Jessica Alba Fantastik to'rtlik filmida suratga tushganda prodyuser assistenti Kesh Oren bilan tanishib qoladi. Buni Albaning o'zi bir ko'rishdan muhabbat deya nomladi. 2004-yilda ular turmush qurishadi. Hozirda mashhur juftlik ikkita qizaloqni tarbiyalash bilan mashg'uldir. Gollivudning eng ko'zga ko'ringan yulduzlaridan biri Nicolas Cage aktrisa Kristin Falton bilan yashagan va ularning o'rtasida bir farzand borligi hammaga ma'lum. 2003-yilda Nicolas Cage restoran ofitsianti Alice Kim bilan tanishib qoladi. Keyin esa tasavvur qiling, bir yildan keyin ular farzandlik bo'lishadi. Nicolas Cage baxtlimisiz degan savolga juda hammasi oddiy, ham baxtliman deb javob bergan. Oldin Mini Driver va Winona Ryderlar bilan yurib chiqib hammaga ovoza bo'lgan Matt Damon 2003-yilda muxlislaridan qochib kafega yashirinadi. U yerda u barmen qiz Luciana Barrozo bilan tanishib qoladi. 2005-yilda ular turmush quradi. Endi esa yosh ota-onalar 3 ta qizaloqni tarbiyalash va kelajagini o'ylash bilan bandlar. Gollivudning eng shov-shuvli aktrisalaridan biri Julia Robertsning birga yashagan odamlarini taniganimizni sanab o'tamiz. Aktyorlar Kiefer Sutherland, Liam Neeson, Matthew Perry, Daniel Day-Lewis, keyin esa qo'shiqchi Lyle Lovett. Mashhur aktrisaning bularning hech biri bilan baxti ochilmadi. Biroq aktrisa o'z sevgisini 2002-yilda topdi. Daniel Moder ismli kinooperator uning hayotiga chinakam sevgi bo'lib kirib keldi. Buning natijasini esa 2004-yil butun dunyo kuzatdi. Julia Roberts Daniel Moderdan egizak farzand ko'rdi. Ikki sevishgan esa hozirda shaxsiy kinokompaniyasining rivoji uchun jon kuydirmoqda. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Qiziqarli yangi ma'lumotlar oldinda.